Uzatiladigan qizini hamma narsaga tayyor qilib tarbiyalaydi, go'yoki katta jang maydoniga jo'natyapti. U ovqat pishirishni bilishi kerak, kir yuvishni bilishi kerak, erga mulozamat qilishni bilishi kerak, qaynonani ko'nglini topishni bilishi kerak, qo'ldan ish kelishi kerak, hunarlari bo'lishi kerak deb turib, shunaqangi bir qarashlarimiz borda, shunaqa qilib tayyorlaymizda. Bu qizlarni asabini tugatib tayyorlaymiz aslida oilagada. U yerda baxtli bo'lish uchun emas, u jang maydoniga borayotgandek his qilib boradi va oila haqidagi tasavvurlar ko'proq negativ. Endi uyda yashayotgan o'g'ilni oilaga hech kim tayyorlamaydi. Go'yoki tashqaridan tayyor kelin keladiyu, shundoq oilani mas'uliyatini bo'yniga oladiyu, buni 25 yil katta qilgan o'g'lini ham qo'shib, yetaklab tortib ketadi. Shunaqa qarashlar bor. Aksincha, Juda ko'p. stereotiplarni singdirib qo'yishayotgandek erkaklarga. Aslida erkakni oilaga tayyorlash kerak, erkakni ko'proq tayyorlash kerak, o'g'il bolani ongiga singdirish kerak: o'g'il, san o'g'il farzandsan, san erkaksan, san ertaga birovni bolasini eshigimizga olib kelamiz, sani er degan noming bo'ladi, san bu vazifani bajarishing kerak, sani bo'yningda oilani boqish, oilani qarash, oilani himoya qilish mas'uliyatlari bo'ladi, oilani funksiyalari bo'ladi, erkak kishi bajaradigan funksiyalari bo'ladi. Bolam, biz or nomusli xalqmiz, uyalib qolmaylik. Birovni qizini, guldek bolasini mana bu yoqqa olib kelib turib, uni san himoya qilmasang, man bosim qilsam nima bo'ladi birovni bolasi, deb o'sha uydagi ona o'ylashi kerak aslida.